Buxoro viloyatining Jondor tumanida rashk va uning oqibatidagi janjal tufayli erkak jazmanini o'ldirdi. Bu jinoyat ko'pchilikning nafratiga sabab bo'lgani bor gap. Xo'sh, voqealar rivoji aslida qanday tus olgan edi? Viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati bilan hamkorlikda tayyorlangan navbatdagi lavhamiz shu haqda. Jondor tumani Somonchiq mahallasidagi Nozimaniyoz fermer xo'jaligi dala maydonlarida oqib o'tuvchi ariq ichidan ushbu mahallada istiqomat qiluvchi turmushga chiqmagan qizning o'tkir tig'li jismdan olingan tan jarohati bilan jasadi topildi. Zudlik bilan holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tuman prokuraturasi va ichki ishlar bo'limi xodimlaridan iborat tergov tezkor guruhi tomonidan olib borilgan tezkor surishtiruv hamda tergov harakatlari davomida ushbu jinoyat tumanning Istiqlol mahallasida yashovchi 40 yoshli erkak sodir qilganligi aniqlangan. Tergov harakatlari davomida aniqlanishicha, ayblanuvchi o'zi bilan bir qancha vaqtdan buyon ishqiy munosabatda bo'lib kelgan Somonchiq mahallasida yashovchi 1982-yilda tug'ilgan, turmushga chiqmagan qizning yaqinda ishga joylashganligini eshitib, uni boshqa erkaklardan rashk qilgan va o'rtalarda tortishuv paydo bo'lib, janjalga aylanib ketgan. Oqibatda erkak o'zi bilan olib kelgan oshxona pichog'i bilan qizning bo'yin va ko'krak sohasiga 9 marotaba sanchib, og'ir tan jarohati yetkazgan. Natijada jabrlanuvchi qiz voqea joyida vafot etgan. Yengil-yelpi hayot tarzini tutgan, biror ishning boshini ushlamagan bu ayolning tabiiyki iziga solinmagan hayotidan mahalla-ko'y, qo'ni-qo'shnilar yaxshi xabardor bo'lishgan. Ammo loqaytlik bizning eng katta dushmanimizdir. Ko'rinib turibdiki, mahalla mas'ullari ayolga kerakli moddiy yordamlarni ko'rsatishgan, hatto uni mahalla jamoat ishlariga shartnoma asosida ishga ham joylashtirishgan. Biroq afsuski, bu yerda ishlash unga ko'pga nasib etmadi. Aniq bo'lishicha, qotillikni amalga oshirgan erkak bir oilaning sohibi, bir nafar farzandning otasi. O'z oilasi bo'la turib, o'zga ayol bilan ishqiy munosabatda bo'lib kelganining o'zi yo'q, uning betartib hayoti, insoniy qiyofasini belgilab turibdi. Boz ustiga erkak sog'liqni saqlash idoralari hisobida turgan. Demakki, u mas'ullar e'tiborida bo'lib kelgan. Afsuski, doimiy nazorat ham uni bir insonning qotili bo'lishdek kechirib bo'lmas gunohdan saqlab qola olmadi. O'z umri va hayotiga bee'tibor, hayotda maqsadsiz yashayotgan bular kabi insonlarning xatolaridan saboq chiqarish esa har kimning o'ziga havola. Nafisa Xolmo'minova va Hayot Quliyev, Buxoro yoshlar.